Hech bir so'rayapti, aka, buni. Hech bir so'rayapti. Savdosi. 12 savdosi bo'lyapti. Hech bir so'rayapsiz, aka, buni. Qancha? 10 million 200. 200 so'rayapti. Aka, necha pul savdosi bo'lib qoldi buni? 10 million 300 savdo bo'ldi. 10 million 300 savdosi bo'ldi. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, hurmatli kanal obunachilari. Bugun 22-iyun, hafta kuni, yakshanba, 2025-yil Surxondaryo viloyati. Qiziljo'xon mol bozorida kichik ko'chat buqalar narxlarini hisobga qilyapmiz, do'stlar. Qadaganchilik bo'lsa, uzr so'raymiz. Aka, necha bo'lib qoldi savdosi? Qanchalik? 13 million so'm savdosi bo'lyapti. Necha bo'lib qoldi, aka, savdosi? 14 million aytildi. Savdosi necha pul so'rayapti yil? 13 dollar so'rayapti. Aka, necha pul savdosi bo'lyapti buni? Qancha? 12 million 800 savdosi bo'lyapti. Necha bo'lib qoldi, aka, savdosi? 10,5 so'rayapti. 11,5? 10,5. 10,5 savdosi bo'lyapti, so'rab turibdi. Aka, necha bo'lib qoldi bu? 12,5 savdosi bo'lyapti. Necha pul so'rayapsiz, aka, buni? 10 million 800 so'rayapti. 10 million 800. Necha puldan? 9dan? 48 9 million. 27 million. Ikkovi 14 million. Ikkalasi 14 million. Yetkazing. Dadam ishi yoqdi. Necha pul so'rayapti? Savdosi. 12,5, 12,5 bo'lib qoldi, 13dan o'tib beraman. 12,5 savdosi bo'lyapti, 13 dan o'tib beradi. 12,5 so'rayotgan ekan, do'stlar, mana. Necha pul so'rayapsiz, aka, buni? Necha pul so'rayapsiz? 11,5? 11,5 so'rayapsiz. Necha pul bo'lib qoldi, aka, savdosi buni? 14 million so'rayapti. Necha pul bo'lib qoldi, aka, savdosi bular? 25,5? Necha pul baraka bo'ldi, aka? 13 million 600. 13 600 sotilib turibdi. 13 600 deymi? 12 12 600. Aka, necha pul bo'lib qoldi savdosi? Necha pul so'rayapti? 11 200 11 300 so'rayapti. 11 million 200, 11 million 300 so'rayapti. Savdo uncha emas unda. Necha pul bo'lib qoldi, bobur? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Necha puldan bo'lib qoldi? Savdoni bilmasangiz nimaga 38 so'rayapsiz? Shu 50 million beraman deb olib ketmayapsiz. Bilasiz, qayerdan bilasiz? Chorva 38 million so'rayapti. Men 46 bo'lsa beraman sizga dedim. 46 bo'lsa beraveraman. Ha, shunaqa. Men sal o'taman agar bo'lsa. Buni o'zicha отдельно. Agar siz aytib kelsa, like bo'lsa, o'taman men shu. Gap yo'q. Gap yo'q. O'tkazadi do'stlar. Jiyan, necha bo'lib qoldi bular? Necha puldan bo'lib qoldi? Aka, necha puldan bo'lyapti bular? Savdosi 11,5 dan qilyapti, aka. Ikkalasi 11. Aka, bu? 15 million. 15 million savdosi. Necha bo'lib qoldi, aka, qizil? Savdosi. 7 million 400 berdi. 15 aytilyapti. Ha, panja. Shoshlik, maylab deydi. Aka, necha pul bo'lyapti savdosi? Necha pul so'rayapti uni? Aka, buni 14 300 so'radi. 14 300. Aka, 14 dan chegini o'tib ber deyapti. Aka, shu yerda aka. Ha, ko'p qolmabdi kelishingizda. 14,5 bo'lsa beramiz. Ha? 14 so'rayapti, shunaqa. Narxinichi, aka? 14,5, 14 800 bo'lyapti. 28,5. Qildimi? 28,5. Ikkalasi 28. Savdosi. Necha bo'lib qoldi, aka, bu? 14 million. Savdosi. Necha pul bo'ldi, aka? Necha pul so'rayapti yil? Savdosi necha pul bo'lib qoldi? Necha pul bo'lib qoldi savdo? 12 deyapman. Aytilishi 12. Savdosi so'rayaptimi? Ha, savdo so'rab Necha pul? ketyapti. Nechi puldan so'rayapti? 11 200. 11 200. Nechi puldan so'rayapti bularni, aka? Ular har xil bo'lyapti. Assalomu alaykum. 16dan so'rayapti. Ha? Mana 15 800 so'rayapti. 15 800. Mana 14 700 so'rayapti. Orqasini 14 800. 14 800. 17 million ber, 16 million ber kerak emas ular. Nechi pul bo'lib qoldi, aka, buni savdosi? Beko 29 million bo'ladi. 14 yarim. 29. Hozir 14 million yakka so'rayapti. Qaysini? Qo'rasini. Qorasini 14 million so'rayapti. Nechi pul so'rayapsiz, aka, buni? 15 so'rayapti. Aka, nechi pul bo'lib qoldi savdosi? 13. 13 yarim. Nechi pul so'rayapti, aka, buni? 16 million so'rayapti. 16 million so'm so'rayapti. 12 sentyabr tug'ilgan buzoq. 13dan so'rayapti do'stlar, bir 4 yarim so'rayapti. Aka, narx kattalarchi? 15 yarimdan bo'ladi. 15 yarim. 13 million so'rayapti. 13 million so'rayapti. Aka, nechi pul qoldi savdosi buni? Nechi pul qoldi? 12 deyapsiz. Aytilishi savdosi. Savdosi 10 million. 10 million savdosi. 11 bo'lsa berasizlar. Besh berasiz. Nechi pul qoldi, aka, bular? 11 yarimga? 9 million. Qalaysan? To'g'rimisan? Salomatmi? Nima gap? Tinchmi? Qayerdasan? 9 million so'm savdosi. 9 million savdo bo'lyapti. Nechi pul qoldi bu, aka? 991. 9 million 9 bilan 100 so'rabdi. Mana do'stlar, 10 yarimga sotildi mana. 10 yarimga ketdi. Nechi pul so'rayapti, aka, buni? Kel. 10 million 600 so'rab turibdi. 10 million 600. Qancha bo'lyapti? So'rayapti. Aka, nechi pul so'rayapti uni yil? Nechi pul qoldi savdosi? 7 yarim. Nechi pul qoldi buni savdosi? Nechi pul so'rayapti yil? 13 aytilyapti. Nechi pul so'rayapti deysiz? 11. To'g'ri. 11 yarim. Nechi pul so'rayapsiz, aka, buni? Qancha? 9 million 600 so'rab turibdi. Puli qoldi, aka, buni savdosi. 9 million. Ha, boya bu yoqdan tushirdik. Endi bu yoqdan tushiramiz. Nechi pul sotildi? Sotildimi?